Bir vaqt kelar, bosgan izlarin ko'zimga to'tiyo qilay desangiz topolmaysiz. Otamni izi bo'lsa-kin ko'zimga surtsam deysiz-u, iloj bo'lmaydi. Makkaga bordik, Arafotda turibmiz, Minoda turibmiz, yetkizganiga shukur. Lekin bu armonlik dunyoda otasini yetaklab yurgan yigitlarga qarab yig'ladikki, bu baxt bizga muyassar bo'lmadi. Alloh, qani mani otam hayot bo'lsa-yu, otajonimdan Arafotda duo olsam, Minoda duo olsam, hopish olib ko'tarib